Shunda hozir qaynoq xabarlarda ko'rdik, Turkiyada juda katta bayramga aylanib ketdi. Turkiyani professorlar bilan Xitoyni professorlari dorini ishlab chiqib, 4 kun oldin yer yuziga bildirmasdan 32 ming odam tuzalibdi hozir. Emlagan ekan shu 32 ta odamni, kasallarga berilgan ekan sinash uchun. Shunda 4 kunda tuzatar ekan. Virusga qarshi dori ishlab chiqarib, u qaytib u yuqmasa ekan ham, virusni ham o'ldiradigan dorini ishlab chiqardi. Shu yangilikni butun hammaga tarqatish gruppadagilar. Gapimga javob. Hozir televizorda ko'rib hamma qiychuv qovardi. Xursandchilik qaruvchi. Topdi, topdi. Hozir ko'rdim-da o'zidan Xitoydan kecha uchib kelibsi. Deb o'sha dorisi Xitoyga jo'natgan ekan, 246 ta odamga ishlatsa, ana o'sha dorini 246 ta odam tuzalibdi. Hozir endi Turkiya yana o'sha qaytib kelibdi. Turkiyaning 40 ta shaharlariga tarqatib o'tgan ekan. O'zbek samolyotlari tarqatib o'tdi, hamma shaharlarga o'tdi. Uzoqroq umr tilab ketgan ekan. Eng tezi 4 kunda chiqib o'rganib ketgan. Bugun gapagan ko'chalarda bayram boshlanib ketdi.